Assalamu alaikum, hurmatli kuzatuvchilar. Hammalaringga kirib kelgan vaqt, yangi yil bilan, kirib kelayotgan bayramlar bilan chin qalbimizdan yana bir bor tabriklaymiz. Sizlar bilan mushohada qilishga sabab bo'lgan bir tema bor. U ham bo'lsa, kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda jurnalist, bloger, shoir hamroni Murod Rajabov xonadoniga borib, u kishi bilan qilgan bir intervyularimi, ko'rsatuvlarimi, bilmayman, nima shu haqida gaplashmoqchi edik. O'shandan keyin bizga juda ham ko'p murojaatlar bo'ldi, juda ham ko'p telefon qilishdi. Nima bo'ldi Murod aka? Murod aka hech narsa bo'lgani yo'q, Murod aka. Bir ikki yildan beri shu oyoqlari og'riydi. Yangi yildan oldin ham borib, u bilan uchrashib, Murod aka bilan borib ko'rishib keldik, gaplashdik. Endi shu oyoqlar og'rigani sababi ko'p ham yura olmayaptilar, ko'chaga chiqmayaptilar. Xudoga ming qatta shukur. Uyda juft halollari kenayam. Bola chaqalari, navallari bag'rida. Har xil gap so'zlar bo'lyapti. Kasal ekan, unaqa ekan, bunaqa ekan. Bu gaplar hammasi bo'lmagan gaplar. Men o'zim borib ko'rdim. Gaplashaman chunki ustozim. Hattoki biz Murod Rajabov to'g'risida hujjatli film olmoqchi edik. Men nimaga chiqib bu gap gapiryapman? Men shoiradan nihoyatda xafa bo'ldim. Hamrodan. Garchi men bilan tanishmiz, kinoni faoliyatini yoritib yurgan jurnalistlardan. Avvalambor kino matografiya nomidan o'sha kinoga qo'shgan hissalari uchun ko'krak nishonini topshirganini boribsan. Nima qilasan buni? Bu ahvolda ko'rsatib. Chunki biz qaysi ma'noda tomoshabinni oldida o'zimizni bir mas'uliyatimiz bor. Ijodkorni bu ahvolda ko'rsatishga hech kimga haqqi yo'q, bu bir. Ikkinchidan sen so'radingmi, ruxsat oldingmi ulardan? Bu olib to'g'ridan to'g'ri efir qilib, Murod aka to'g'risida gapirish, u bo'lishga avvalambor nima haqqing bor? Avvalambor ijodkor, ayniqsa aktyorlarni, aktrisalarni bu ahvolda ko'rsatish kerak emas. Chunki biz tomoshabinning nazarida har doim o'zimiz yaratgan obrazlarimiz bilan, o'zimiz qilgan ishlarimizdan bir-bir ularni qiyofasida saqlanib qolamiz. Shuning uchun men sizlardan iltimos qilardim. Bloger ko'ladan, singillardan o'zingizlarni piyarilar uchun kimdir misol uchun qaysi bir ahvolda ko'rsatishga ishqoz bo'lmanglar. Ertaga javob bor hamma narsada. Yana bir kar aytaman, Murod akamni sevadigan muxlislarga, Murod akam sog' salomatlar, bola chaqa, avvallarni bag'ridilar. Endi hammamiz Alloh bergan dard ekan, buni qaysi paytda bosib o'tishimiz kerak. Biz Xudodan so'rab qolamiz. Murod akamga uzoq umr, tanlari sog' bo'lsin, ilon tusalib ketsinlar. Nihoyatda ekranga chiqishlarini biz ham sog'inganmiz. Nasibsa, Xudo xohlasa, chiqamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar.